assalomu alaykum barcha barchaga yes, sizlar bilan har doimgidek tana odin k bet kanali administratori sardor tinchmisiz omonmisiz videoni juda qisqa qilaman hozir ishdamiz abit vaqti o'shaning uchun bir ikkita prognoz berib o'tib ketishga harakat qilaman ikkdib kanaliga xush kelibsiz kanal ссылkasi оpisaniyada va k birinchi bo'limida turadi bu bugungi qilgan ekspressni muhokamaga joylashtiraman komentariya bo'limini baholaysizlar degan umiddaman demak hozir stavka stavkani boshlaymiz man o'zimni prognozim o'zimni tahlilim asosida ekspresslar tuzib beraman sizlarga qaysi o'yin yoqmaganini xohlasangizlar almashtiringlar xohlasangiz stavka qilinglar xohlasangiz stavka qilmanglar komentariya bo'limi juda ham ko'payib ketdi bularni orasida masalan yuzta yuz ellikta kommentariy yozadigan bo'lsa bir ikkita itvatchalar haliginday ko'rolmagandanmi shunaqa bo'limdanmi shunaqa o'zicha kallasi bilan negativ ketib bizlarga asabimizga o'ynayapti hurmatli do'stlar kechagi kommentariyani o'qigan bo'lsangiz oltmish to'qqiz koeffitsientni kuniga yuz marta yuz marta emas bir kunda bir marta o'xshataman bir oyda o'ttiz marta o'xshataman deyaptilar ularni orasida paroт bo'lmaydimi aka deb narigi lichkadan yozishsam yo'q dedi bizlar dedi niderlandiyami gollandiyami shu tomonlarni olamiz dedi bu yiban bu ko'rinib turibdi oltmish to'qqiz koeffitsyentni uch yuz mingdan baholayotgan ekan o'shaning e, uchun iltimos e, kallalaringizni ishlatib aqllaringizni ishlatinglar tushundingizlarmi haligi e, vhel o'yini o'ttiz olti koeffitsiyentni ushlash bo'yicha ham kallani yaxshilab ishlatinglar hurmatli do'stlar bo'lmagan narsa ko'p gapirding sardor degan gaplarni manga kerak emas man sizlarga jonim achishib mana bunaqa narsada man hech kimga ustozchilik qilmayman tushundingizlarmi hech kimga ustozchilik qilish niyatim yo'q prosta любой bitta youtube kanalni ko'ringlar один xпеt bo'yicha kim sizlarga man manga o'xshab jonini fido qilib e, asablarini buzib baqirib u qilib bu qilib gapiryapti sizlarga har bitta funksiyani tushuntirib berib vaqtini ayamasdan sizlarga jon kuydiryapti man aile, siz siz yıl, yıl sız, adim, adam, man man demayman просто man bor narsani o'rgatib o'tib ketishim kerak man o'sha narsani sizlarga o'rgatishim kerak mayli siz bilasiz siz ikki yil uch yil o'ynayapsiz bilasiz lekin bilmagan odam mana shu koeffitsientga stavka qilib ko'ray albatta yutaman mana shunaqa bo'lsa kerak deb ko'p pullarni yutqazayotgan odamlar ham ko'p o'shaning uchun oldindan gapirib o'tib ketganman har bitta videoyim manfaatli tushuntira oldimmi konkurs g'oliblari deyapsizlar konkurs g'oliblariga youtube kanalda video ishlab qo'yibman kim yutgan ism familiyasi bilan yigirma yoki o'ttiz daqiqalik video albatta tashiyman tushuntira oldimm albatta tashayman o man shu plastigimda ozroq pulim bo'lsin hozir man uni reklama qilganim bilan pul tashlab berolmasam nima qilaman tashlab beraman mani telegram kanalimda youtube kanalimda bilib qo'yinglar bilib olinglar aldov bo'lmagan tushundingizlarmi manga telegram komentariyada boru negativ ketib manga so'kma gapirmoqchimisan mani lichkam ronaldoni nol ellik besh mana man o'zimni качествоi ovozim shu kanalga kirib telegramdan lichkamdan yozib gapirgin gapingni ja u joyda yuzta yuz ellikta odamni oldida xo'roz bo'lib manga qichqirmagin tushundingmi kim bo'lsang ham video yoqmadimi yo'qol нахуй sur buyerdan manga unaqa negativ yozib asabimga tegadigan odamlar kerak emas manga bitta layk like, tugmasi bilan qo'llab quvvatlab quvvatlaboramiz bugun juda agar o'yinlar sotilmagan bo'lsa xudo xohlasa yutamiz bizarni oдин кпеda e, kitan один кспет kanalimizda e, e, reklama nima deydi reklama debman, bлят gruppa ochildi bemalol kirib ulanib gruppada yozsangizlar bo'ladi hozir ko'rsatib o'taman gruppani mana o'sha mana u bemalol mana shu gruppaga a'zo bo'lishlaringiz mumkin kita dinпе kanalimizga kirsangiz gruppaga olib ketib qoladi sizni Pa, boshlaymiz demak bugun uh, atletik bilbao va real sosedat o'yini bor ekan ispaniya kubogi final bo'lsa kerak bu adashmasam bu o'yin bizaga kerak emas chelsi vestromich ham kerak emas lides pobeda manchester siti pobeda liverpulga ikkilanyapman o'shaning uchun fora ikkiyu nol olamiz man kecha bu o'yinlarni ko'rdim tahlil asosida abir kerak emas bayer blan bayer bugun yutsa kerak lekin bayer jamoasi oxirgi vaqtda juda yam nima qilib qo'yyapti sharmanda qilib qo'yyapti uh, bayer yutqizgan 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 durang o'shaning uchun bayer jamoasiga bugun fora minus bir olamiz fora minus bir barusiya u bizabit Так, Волсбург победа. Бавария Лепсик. Бавария Лепсик. Бавария ги кик солам, смайли. Роберт Левандовский, йок боса керей. Реал Мадрид, Эйбар. Кучли джуфтлик, лекен Эйбар. Эйбар хам бүгін гол ұршу мүмкін, айты болмейді. Аталанта Удзинезе. Женоя. mayi nechchi koeffisient bo'lgan ekan bitta ko'ramiz 21 bir koeffitsiyent mana shuni o'ynaymiz hurmatli do'stlar bugun boshqa kerak emas mana shunga stavka qilamiz Mana 20 ming rubl stavka qilinsa qilaman 436 yuz ming rubl bo'lar ekan birinchi o'yinlar 18:30 da boshlanadi mana shu videomiz mana shu videomiz 500 ta like yigqandan keyin kanalga tashlayman. shu nimani skrinhotni mana qilib oldim hozir mana shuni kanalga tashayman 500 yuzta layk bo'lgandan keyin hurmatli do'stlar ketdi